Surxondaryo, Denovda mana sigirlarimiz sotiladi. Nechinchi bolasi? Buni uchinchi buzog'i. Uchinchi buzog'i, bolasi urg'ochi. Narxi 27 million so'm, kelishtirib beramiz. Bunisi nechi yil, polvon, moldi? Bunisini, aka, 25,5 million so'm bersa, uyigacha olib borib beraman. 25,5 million so'mga доставка xizmati ichida molni, sigirni bir ko'rsating, muxlislar, bir Ularni ham ko'ring. Соска larni bir, asalni bir reklamani удар qilaylik. To'rtta соска si ham ishlaydi mana. Telefon nomerlarini ham ayting, polvon. 50lik 50lik 190 190 0075. 0075. Bu uchinchi molimiz nechi pul, polvon, narxi? Aka, buni 44 million so'm bo'lsa 44 beramiz. Million so'm deyilyapti, kelishtirib beriladi. Bolasi mana erkak ho'kizcha gibrid, 3 kunlik buzoqcha, коробка buzoqcha mana. Qiziqqanlar, xudo xohlasa, mana shu buzoqni o'zini bir 3 oydan keyin bir 40 million sotadi. Nechta sutiga garantiya buni? Buni 13 litr sutiga garantiya. 13 ta sutiga garantiya. Qiziqqanlar aloqa chiqaverasiz. Surxondaryo bo'ylab доставка miz tekin. Telefon nomerlarimiz, boyagi nomerlarimiz 24 ga 7 ishlaydi.